20lik, 18lik taxtalarimiz ham keldi yana. 32lik. Sasdan 6 metrlik качество sini ko'rsangizlar yana taxtani keni. 14 32 taxtani arkası yine. Обзол sabzolu yok. Sasnaveç. Hani elde görünüşü. Yine sifat. Kamera artık tuttu. 14'liki. Bunda 11'liki. 11 32 Sasnaveç. Amanda 4 metrlik pol taxtalarimiz, yana 14lik, kalın 22. Bahası 50 ming so'm Sasnaveç. Da 11 3,5 strapelimiz 4 metr. Bahası 60 ming so'm. 10 million o'tsa доставка xizmatlari bor Xorazm bo'ylab. Banda pol taxtalarimiz 17lik, 19lik. Bunda 14likimiz sosta material. Kalın 2,5. Bu materialimiz ham 17lik. Bunda 14'e 3'lik taxtamiz 3'ü 1 3. 105 ming so'm. Bunda 11lik strapellarimiz. Sosna sifati. Bu 90 ming so'm, arzon ham bor. Bunda 9'ligi 72 ming so'm. Bunda yo'nilgan taxtalarimiz 83 ming so'm, 6 metrlik. Bunda 14lik pol taxtamiz sosna 100% kuru zavodniki. Sifatına garantiya. Bahası 82 ming so'm. Bunda 4 metrlik strapellarimiz, pol taxtalarimiz. Hamma bor. Yana pol taxtalar. Bu 4 metrlik yonilgan taxtalar. Arkada strapel, chanda pol taxtamiz. Bunda 14lik strapellarimiz kalın 4 metrlik. Bunda pol taxtalar 45 ming so'm. Bular 45 ming so'm. Bunda bor 12 4,5likimiz 11 4.